Muallim haqida so'zim ushbudir. Muallim kamolot ichra ko'zgudir. O'qidim Gerodot tarixin bir bor, Farobiy Dantini takror va takror. Barini o'qidim, lol qoldi aqlim, bariga ustozsan o'zing, muallim. Alisher qalbiga solgan sehru fayz sensan, ey muallim, ustoz Abulayiz. Qutlug' xonadonda ulug' kalom bu, Hamid Olimjon bu, G'afur G'ulom bu. Ulug' Navoiy sendan topgandir ta'lim, sen shundoq aziz zot, aziz muallim. Rost aytsam, o'zingsan eng avval daho, sen hayot ganjida durru bebaho. Ulug' ayyomingda she'rli kalom bu, shogirdlar nomidan qutlug' salom.